Assalomu alaykum qizlajon, qalaysizlar? Charchamay yuribsizlarmi? Bugun men sizlarga kistichkalarni uxod qilishni ko'rsatmoqchiman. Buning uchun ozgina yog' kerak bo'ladi. Bu tonalni kremni smivat qilish uchun kerak bo'ladi va posudomoyishi sredstva kerak bo'ladi. Shampun yoki boshqa sovunlar bilan yuvib ko'rish maslahat bermayman, chunki baribir u yordam bermaydi ketqizishga. Sponjikka ozgina posudomoyishi sredstva solib, ozgina yog'lab, yog'dan 1-2 tomchi tomizib, keyin yaxshilab siqib-siqib chiqazib yuborish kerak. Issiq suv bilan yuvish kerak. Issiq suv bilan yuvib, muzdek suv bilan choy yuborish kerak. Ko'piklari tezroq yuvilib ketadi. Shu jarayonda hamma sponjiklarni yuvib olish kerak bo'ladi. Hammasini mana shunaqa qilib, har bitta sponjikka alohida solish kerak. Ko'piklari tez tushib ketadi, sponjikdan chiqib ketadi. U ichib oladigan sponjik emasdek, hammani vlagani oladi, ichiga tortib, lekin yaxshigina siqib chiqazib yuborish kerak, bo'lmasam yaxshi yuvilmaydi va tonalni kremlar ichida qolib ketadi. Tonalni krem yaxshi ketsin desanglar, issiq suv bilan yuvishingiz kerak bo'ladi. Qo'lni ozgina kuydiradigan qilib, chidasa chida bo'lmaydigan mana shunaqa narsa, mana shunaqa ashushenida bo'lishi kerak suv. Suvni issiqligi ana o'shanda tonalni krem yaxshi yuvilib ketadi. Chunki tonalni kremni svoystvasida yog'lari bo'ladi. O'sha yog'lari bo'lgani hisobiga undan tez ketmaydi shu ranglar. Men anu kuni pudra suradigan kisichkada tonalni krem surib ko'rdim. Boshqacha metod chiqibdi hozir. Bitta Amerikankada shunaqa metodni ko'rdim va uni sinab ko'rdim. Haqiqatan zo'r surtdilarkan. Tonalni krem shu nima bilan pudra suradigan kisichka bilan, lekin mana yuvilishi uncha oson bo'lmadi. Hattoki yog' solib ham qilib ko'rdim, uncha yaxshi bo'lmadi. Yaxshi ketmadi-yu, mayli chidasa bo'ladi. Mana uncha yaxshi ketmagan, qatidadir qolib ketgan. Bu sponjikni ham qatidadir qolib ketadi. Baribir uni 100% yuvib tashlay olmaysizlar. Qanchadir protsenti qoladi. Endi hamma pudraga ishlatiladigan pudrani, rumyanani, mana shunaqa suv qaynarsilar ishlatilgan kisichkalarni birlashtirib, birgalikda yuvib tashlaymiz. U tezroq bo'ladi. Qiynalib qolmaysizlar yuvishga. Mana endi qolgan tonalni krem yoki boshqa narsalar, konsilerlar surilgan kisichkalarni olib, ozgina yog' solib va fairy tislamizlarda nima deydi? Shu posudomoyishi sredstvadan ozgina solib, keyin yaxshilab yuvib ishqalash kerak. Mana ozgina yog' soldim. Shu yog'ni, yog' yordam beradi tonalni kremni chiqib ketishiga. Suv esa issiq bo'lishi kerak.
kran tagiga chayib tashlanadi. Kisichkalarni mana shunaqa qilib tonalli kremlar surilgan kisichkalarni mana shunaqa qilib yuvish kerak bo'ladi, chunki ichida hech qanaqa tonalli krem qolib ketmaydi, загрязнение yig'maydi. Endi qolgan kisichkalarni birlashtirib, ozgina yog' solib, yaxshilab uchlarini siqib-siqib yuborish kerak. Oralarini ham orasini ochib siqib-siqib yuborish kerak bo'ladi. Tez-tez qilganman. Uzr meni hozir ovozim sal boshqacha chiqyapti, chunki yarim kechasi bu videoga ovoz beryapman. O'shaning uchun inakda tilim kelishmay qolyapti. E'tibor bermaysizlar degan umiddaman. Bu hamma kisichkalarni mana yuvib tashlab, agar bu kisichkalaringizda anaqa uzilib qolsa, o'rtasi ozgina tishlab olsanglar o'zi yopishib qoladi. Yana kiygizib qo'ysanglar, men shunaqa qilaman. Bir ikkita nimalarim shunaqa sinib qolsa. Endi qolgan pudra, men bu tenlaga, to'g'ri pudra debman, tenlaga ishlatiladigan kisichkalarni yuvib tashlash kerak. Faqat moyishchi sredstvo orqali, yog' solinmaydi bularga. Tez-tez hammasini birlashtirib shunaqa qilib yuvib yuborsa bo'ladi, juda ham oson yuviladi. Bularni yuvilishi tonalli krem surilgan narsalarni yuvilish qiyin bo'ladi. Mana oppoq bo'ldi hammasi. Juda ham tez va oson yuviladi. Mana tonalli pudralarni anaqasini ko'rsatyapman, chunki hali ko'rsatmadim, yodimdan ko'tarilgani uchun. Endi hozir mana bu burunga korreksiya beradigan mana nimalarim, kisichkalarim, bularni ko'rgansizlar deb o'ylayman boshqa YouTube blogerlarda yoki Instagramlarda. Men bu kisichkalarimni sizlarga ko'rsatmaganman hali, bular anchadan buyon menda bor, lekin har doim ishlatmayman. Buni har zamonda bir zamon ishlatib qolaman, lekin menga juda ham yoqadi ko'rinishi. Ajoyib. Fransuzlarni tarog'iga o'xshataman. O'sha eski zamondagi. Endi men bu qoshni bo'yaladigan qosh uchun anaqa kisichkalarni hammasini yuvib chiqaman. Mana ozgina nima solib, sredstvo solib yuvib tashlash kerak bo'ladi. Anu pastda turgan qora narsani men atigi 5 dollar yo 3 dollarga olganman. Bu yuvish uchun yordam beradi. Men bu qo'lni men bu past balandligi inakda yordam bermay qoladi. O'shanda mana shu plastmassa rezinovi mana shunaqa narsaga ishqala olaman. Tez rangi ketib qoladi. Juda ham tez ketadi. Bu kisichkalar hech qachon men bu даже qo'li taxtalik bo'lsa ham hech narsa qilmaydi. O'sha yog'ochli bo'lsa ham hech narsa qilmaydi. Shib ketmaydi. Mana yana ikkita sponjikim qolib ketibdi. Bularni ham ozgina yog' solib, ozgina sredstvo solib ishqalab yubordim. Lekin hamma sponjikdan ham ketmasligi mumkin. Chunki mana oq-qora sponjikimni anaqasi поверхности boshqacharoq, undan lekin ketmadi. Juda ko'p ishqaladim, juda ko'p qildim, uncha yordam bermadi. Agar shunaqa bo'lsa, sponjikinglar yaxshilab uni ivitib qo'yinglar birinchi, keyin nima qilinglar. Mana men yuvib bo'ldim hammasini.
Endi quritamiz hammasini. Ertalabgacha quriydi. Xolasanglar idishlarga solib qo'yiladi. Faqat quriydigan idishga bunday tikka tikka qilib qo'yasizlar. Mana bunaqa bu birinchi ko'rinishi. Mana ikkinchi ko'rinishi. Juda ham toza bo'ladi. Spirt sepib ertalabgacha quritasizlar. Allohga omonat bo'linglar.